Assalomu alaykum. Dunyo xabarlari bilan studiyada Shahnoza Qurbonboyeva bugun dasturimizda. Ukraina urushda qancha harbiy xizmatchilarni yo'qotgani ma'lum qilindi. Rossiya Qora dengizdagi xorijiy yuk kemasiga o't ochdi. Xitoy AQSh josusini qo'lga olganini e'lon qildi. Yaponiyalik olimlar sun'iy inson organlarini o'stirishga muvaffaq bo'ldi. Gavayidagi o'rmon yong'inlari oqibatida yetkazilgan zarar taxminan 10 milliard dollarga baholanmoqda. 2022 yil 24 fevraldan beri Ukraina tomonining urushda halok bo'lgan va yarador bo'lgan harbiy xizmatchilari soni 150 mingdan ortiqni tashkil qildi. Bu haqda Amerikaning New York Times gazetasi yozdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy tomonidan mamlakatning barcha viloyatlari harbiy komissarlarining ishdan bo'shatilishi asosiy mavzu bo'lgan maqolada urushda har ikki tomonning yo'qotishlariga ham to'xtalib o'tildi. Kiyev qurbonlar sonini tez-tez e'lon qilmasa-da, g'arbiy rasmiylari va tahlilchilari urush boshlangandan beri 10 minglab tinch aholidan tashqari 150 mingdan ortiq ukrainalik harbiy xizmatchilar halok bo'lgan yoki yaralanganini taxmin qilmoqda. Rossiya Odessa viloyatidagi Izmail portiga ketayotgan xorijiy kemani Qora dengizda o't ochib to'xtatdi. Bu haqda Rossiya Mudofaa vazirligi xabar berdi. 13 avgust kuni ertalab Qora dengiz flotining Vasiliy Bykov patrul kemasi Palau bayrog'i ostida Izmail portiga ketayotgan Sukra Okan quruq yuk kemasini payqab qolgan. Yuk kemasi kapitani kemani tekshirish uchun to'xtatish haqidagi talabga javob bermagan. Oqibatda Rossiya kemasi ogohlantiruvchi o't ochgan. Shundan so'ng kema to'xtagan va bir guruh Rossiya harbiy K-29 vertolyotidan unga qo'ngan. Ular tekshiruv o'tkazishgan. Shundan so'ng kema Izmail portiga yo'l olgan. Eslatib o'tamiz, Rossiya Qora dengiz portlaridan Ukraina oziq-ovqat mahsulotlarini eksport qilishga ruxsat bergan don bitimidan chiqdi. İyul ayda Rossiya don shartnomasini uzaytirishdan bosh tortdi. 20-iyuldan boshlab Rossiya Qora dengizda Ukraina portlariga ketayotgan barcha kemalarni potensial harbiy yuk tashuvchi sifatida hisoblashi, ular rus qo'shinlarining qonuniy nishoniga aylanishi va bayroqlari ko'tarilgan davlatlar konfliktda Ukraina tomonida ko'rilishini bildirdi. Xitoy rasmiylari AQSh markaziy razvedka boshqarmasi uchun josuslik qilgan shaxs fosh etilganini ma'lum qildi. Xitoy davlat xavfsizlik vazirligining 11 avgust juma kuni e'lon qilgan bayonotiga ko'ra, 52 yoshli Zeng ismli Xitoy fuqarosi AQSh razvedkasi uchun josuslik qilgan. Vazirlik fuqaroga nisbatan qo'llangan jazo haqida batafsil ma'lumot bermagan. Faqat xavfni o'z vaqtida bartaraf etish maqsadida unga nisbatan qo'llangan majburlov choralarini tilga olgan. Vazirlik bayonotiga ko'ra, Zeng Italiyaga o'qish uchun yuborilgan va u yerda AQShning Rimdagi elchixonasida ishlaydigan Markaziy razvedka boshqarmasi agenti bilan do'stlashgan. U Zengni Xitoy harbiylari haqida maxfiy ma'lumot berishga ko'ndirgan. Buning evaziga Zengga katta miqdorda pul va oilasi bilan AQShga ko'chib o'tishda yordam va'da qilingan. Ma'lumotlarga ko'ra, Zeng Amerika tomoni bilan shartnoma imzolagan va Xitoyga qaytishdan oldin o'z mamlakati uchun josuslik qilishga o'rgatilgan. Yaponiyaning Riken milliy ilmiy instituti olimlari guruhi 3 o'lchamli sun'iy o'stirilgan organlarni yaratish imkonini beruvchi qurilmani ishlab chiqdi. Bu haqda SkyTech Daily xabar bermoqda. Bunday qurilma dori vositalarini sinash usulini rivojlantirishi mumkin. Bundan tashqari, ushbu texnologiya to'qimalarning qanday rivojlanishi haqida tushuncha berishi va sun'iy organlarni o'stirishning yaxshiroq usullariga olib kelishi mumkin. Mutaxassislar haqiqiy biologik rivojlanishni qayta tiklash uchun organoidlarni, ya'ni haqiqiy organlarga o'xshash, ammo laboratoriyada o'stiriladigan to'qimalarni yaratishga harakat qildi. Haqiqiy to'qimalar kabi ishlaydigan organoidlar preparatlar ishlab chiqish uchun muhim sanaladi, chunki ularning turli to'qimalarga qanday ta'sir qilishi ahamiyatli. Bu organlarning rivojlanish jarayoni haqida tushuncha beradi va tirik organlarning o'sishi yo'lidagi yana bir qadam hisoblanadi. Biroq organoidlarni ishlab chiqish oson jarayon emas. Tabiatda to'qimalar murakkab jarayon orqali rivojlanadi. Laboratoriyada o'stirilgan organoidlar hujayralari odatda bir xil sharoitda rivojlanadi. Buning uchun murakkab uskunalar va texnik ko'nikmalarni talab qiladigan 3D bosib chiqarish yoki mikrofluidik texnologiyalardan foydalanish mumkin.
Gavayidagi o'rmon yong'inlari oqibatida yetkazilgan jami iqtisodiy zarar 8 milliard dollardan 10 milliard dollargacha bo'lishi mumkin. Bu haqda Market Watch nashri xabar berdi. Ushbu hisob-kitoblarga sug'urtalangan va sug'urtalanmagan yo'qotishlar kiradi, deya ta'kidlaydi kompaniya. Yong'inlar nafaqat mintaqa aholisi, ularning mulklari va korxonalarga bevosita zarar yetkazdi, balki kelajakda turizmga ham salbiy ta'sir o'tkazadi, deyiladi hisobotda. Oxirgi ma'lumotlarga ko'ra, Gavayidagi o'rmon yong'inlari oqibatida kamida 55 kishi halok bo'ldi. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. Voqealar rivojini esa daryo orqali kuzatib boring. Salomat bo'ling.